Salom hammaga. Bugun sizlar bilan demak kompyuterga qo'shimcha shriftlarni o'rnatishni o'rganamiz. Qo'shimcha shriftlar bizga nima uchun kerak? Misol uchun montaj dasturlariga yoki ofis dasturlariga kerak bo'ladi. Demak, qo'shimcha shriftlarni qayerdan yuklab olamiz? Internetdan. Demak, Google'ga 1001 font deb yozsak, bizga tekin saytlarni chiqaradi. Misol uchun tekin saytlardan yana bittasi 1001freefonts.com sayti. Mana bu yerda shriftlar turlari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Demak, bu yerga o'zimizga kerakli tekst yozamiz. Misol uchun mavzu. Mana. Shunga qarab yuklab oladigan shriftimiz tushadimi, yo'qmi o'sha so'zimizga bilib olsak bo'ladi. Endi trenddagi kirsak. Xo'p, mana bu yerda mavzu. Men mana shu shrift yuklab olaman. Endi olib bosamiz. Mana yuklab oldi. Buni kerakli joyga olib qo'yaman. Demak, mana. Demak, arxiv fayldan chiqarib olamiz. Papkamizga kirib olamiz. Yana shuni aytishim kerakki, o'rnatishdan oldin, demak, dasturlarimizdan chiqib ketamiz. Misol uchun montaj dastur va ofis dasturlaridan chiqdik. Xo'p. Endi o'rnatamiz. Demak, mana o'rnatildi. Xo'p. Yuklab olgan shriftimiz agent orange edi. Mana ko'ramiz. Bu uchun yana qaytadan dasturga kirib tekstimizga 2 marta bosamiz mana. Demak, agent orange. Endi sizlarda savol paydo bo'lishi mumkin. Juda ko'plab shriftlarni qanaqa qilib o'rnatsa bo'ladi? Bu ham juda oson. Misol uchun, mana menda bundan oldin shriftlar bo'lgan. Mana bir xil tipdagi shriftlar. Bu uchun hammasini belgilaymiz. Mana tugmani bosib, uстановить deb bossak bo'ldi. Hammasi o'rnatiladi. Lekin shuni yodda tutish kerak. O'rnatishimizdan oldin dasturlarimizdan chiqib ketgan bo'lishimiz kerak. Demak, qo'shimcha shriftlar o'rnatishni o'rganib oldik. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.